5-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida Tarvuz partiya davom etmoqda. Mana to'rtinchi katta guruhimiz mana judayam chiroyli qilib dasturxonlarni bezatishibdi. Dasturxonlarda sharbatlar bor. Mana qo'shni gruppamiz, mana katta gruppamiz, to'rtinchi katta gruppamiz mana sharbatlarni tayyorlashibdi. Bolajonlar, bugun qanaqa bayram? Tarvuz bayrami, ha? Qanaqa bayram ekan? Nimalarni tayyorladinglar? Sharbatlarni tayyorlabsizlar, a? Judayam chiroyli mevalar g'arq pishgan. Ayni paytda mazza qilib Tarvuz partiyani mana birgalikda o'tkazyapmiz. 5-sonli davlat maktabigacha ta'lim tashkilotida davom ettirilmoqda. Tarvuz qanaqa ekan, bolajonlar? Sharbatlari qanaqa ekan? Hamma. Tarvuz qanaqa ekan? Mazali ekanmi? Vitaminlarga boy. Mana kuz faslida hamma mevalar g'arq pishadi. Mana kuz fasli kirib kelyapti yaqin. Mana tarvuzdan bugungi tarvuz bayramida bolajonlarimiz mevalardan sharbatlarni tayyorlashdi. 4-katta guruh mana.